3 sotiqli yer maydoni sizga har doim qiziq. Bunaqa maydonda nima va qanaqa qurish mumkin? Biz o'zimizni qurgan 2 qavatli xonadonimizni hozir obzorini sizga qilib chiqaman va oxirida qanchaga tushganini aytib o'tib ketaman. Ketdi. Darvozamizdan kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda asosiy xonadonimiz 2 qavatdan iborat. Darvozamizga o'ziga keladigan bo'lsa, darvozamiz juda ham zamonaviy, skandinavskiy modern uslubida polностью xonadonimizni bajarilgan va darvozamiz ham shunga mos. Dalshi keladigan bo'lsak, shunda chap qo'limizda letniy kuxnyamiz, tapchan karavotlarimiz joylashgan. Xohlasanglar mana bunaqa stol varianti, xohlasanglar tapchan varianti. Bu narsa ham proyektda ko'zda tutib ketilgan edi. Letniy kuxnyamizga keladigan bo'lsak, ichkaridagi kuxnyamizdan hech qanaqa farqli joy yo'q. Juda ham komfortli, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Mana joyi ham bemalol. Buni faqat ovqat qiladigan odamlar tushunishi mumkin. Aslida ayollarimiz. Bu yerda hamma narsani granitdan bajarganmiz. Granit bilasizlar, har doim roskish, ya'ni juda ham katta chiroyi berib qo'yadi. Mana bu joylarimizga o'zini formalari bor, ya'ni xuddi g'isht terilgan formada bajarganmiz. Buni ham juda ham qilish qiyin. Ustalarimiz professional, choklariga e'tibor berasizlar. Xo'p, bu yoqda gaz plitalarimiz bor, bu yoqda o'chog'imiz bor, bu yoqimizda rakvina joylashgan bo'ladi. Bu yoqimizda do'stlar, mana bunaqa barbekyu tayyorlaydigan narsamiz ham bor. Bemalol mana bu shashlik yoki barbekyularni pishirib, mazza qilib o'tkazsa bo'ladi vaqtda do'stlar bilan. Xo'p, bu yoqimizda letniy sanuzel, ya'ni ko'chadagi sanuzel. Endi eng muhim joylardan bittasi, lekin ko'pchilik bu narsaga ahamiyat bermaydi. Обязательно hovlida sizda landshaft, ya'ni zeleный zona bo'lishi kerak. Bu narsasiz hovlini tasavvur qilib bo'lmaydi. Biz ham bu narsani ko'zda tutib o'tib ketganmiz. Bu yerdagi mana bu ekilgan daraxtlar tasodifan emas. Bular hammasi boshida nazarda tutilib o'tib ketgan. Mana bu daraxtimizga, kustimizga keladigan bo'lsa, Red Robin deb ataladi. Bahorgi mavsumimizda полностью qizil rangga bo'yaladi. Bu daraxtlarimiz Arizonskiy kiparis deb ataladi. Bunimiz yaponskiy sirень, bunimiz gortenziya, bunimiz yaponskiy briskelet deb ataladi. Undan tashqari landshaftimiz 4 ta burchagida освещениeni ham nazarda tutib ketganmiz. Xo'p, ana endi yer qismimizga keladigan bo'lsak, biz bu yerda burchak emas, balki tabiiy mana bunaqa toshlardan bajarganimizda juda ham chiroyli rombik formada bo'ladi. Devorlarimiz va asosiy xonadonimiz buni chiroyliligiga bitta like bosib o'tib ketmasangiz bo'lmaydi. Qarang, qanchalik skandinavskiy modern stili hisoblanadi. Travertin tosh qoplamasidan foydalanganmiz va полностью devorlarimiz ham, fasadimiz ham lakirovanniy, ya'ni отшлифованный gladkiy hisoblanadi. Xonadonimizning gabaritlariga keladigan bo'lsak, общий 3 sotu va площадь застройки, ya'ni qurilish maydoni 125 metr kvadrat. Buni chiroyliligiga bitta ahamiyat berib, уже like bosib ketinglar. Xo'p, mana bu joyimizga keladigan bo'lsak, biz ikkita mashina emas, ya'ni ikkita mashinaga joy mo'ljallab ketganmiz. Ikkita tomonida yana yurishga joy ham qoladi. Ana endi know-how joylariga keladigan bo'lsak, xonadonimizda solnechniy panellarni o'rnatganmiz. Solnechniy panellarimiz prosta oddiy emas, ya'ni gibridniy. Tokka oladi, faqat xonadoningizni ta'minlabgina qo'ymaydi, balki akkumulyatori bor. Akkumulyatorga qo'shimcha energiyani yig'ib qo'yadi va agar mabodo svet o'chib qolsa, o'sha akkumulyatordan sizni xonadoningizni bemalol 24 soat yana ta'minlab bera oladi. Undan tashqari ekonom taraflariga o'tadigan bo'lsak, siz nimadan ekonom qilasiz? Birinchidan, sizning xonadoningiz bemalol, ya'ni televizorlaringiz, kir mashinalaringiz, xolodilniklaringiz va uydagi barcha chiroqda ishlaydigan narsalar va undan tashqari siz u narsani ortiqchasini davlatga sotib, siz o'zingizga pribul olib kelishingiz mumkin. Ya'ni sizga bu narsa pul olib keladi. Siz har tomonlama foydadasiz va bu narsani biz zamonaviy uy, umniy dom deb kelajak uchun atab o'tib ketsak bo'ladi. Do'stlar, ana endi mana bu chiroyli xonadonimizni ichiga ham kirishni boshlaymiz. Undan tashqari aytib o'tib ketishim kerak bo'lgan narsa, ko'rishingiz mumkin, sokil qismlarini ham полностью granitdan bajarganmiz. Sifatiga bitta e'tibor berib o'tib ketayim. Biz uchun birinchi o'rinda sifat bo'ladi. Xo'p, ana endi yana bitta qizuv taraflaridan bittasi bu mana bu tamburimiz. Biz shundoq to'g'risidan eshik qilmaganmiz, tamburni nazarda tutganmiz. Ya'ni bundoq kirib, keyin
tamburdan xonadonga основной qismiga kiriladi. Endi bu narsa nima foydalari? Ko'rishingiz mumkin. Bundoq keldingiz, bu yoqda navesi bor, keyin tamburga kirasiz. Tambur uje issiqxona, bemalol uje oyoq kiyimlaringizni yechib, shkaflarga joylashtirib, boshqa qilib, keyin xonadonimiz основной qismiga kirasiz. Bu narsa yomg'irda, qorli paytlarda issiqdan, sovuqdan saqlaydi va xonadoningizni основной qismini kir bo'lib qolishidan saqlaydi. Bu narsani ko'pchilik unutib qo'yapti. Ana endi yana bitta qizuv yechimlari bizning proyektimizda bu tepasini ham foydali zona, ya'ni ikkinchi qavatimizni balkoni qilib ishlatib o'tib ketganmiz. Ketdi. Mana do'stlar, xonadonimiz tambur qismiga ham kirib oldik. Xudo xolasa hammaga shunaqa xonadonlar nasib qilsin. Mana aytib o'tganimdek, tambur. Mana o'zingiz ko'ryapsiz qanchalik bu narsa udobniy. Shundoq kirdingiz, oyoq kiyimlaringizni yechdingiz, bu yoqqa joylashtirdingiz. Bu основной xonadonimizga kiradigan eshigimiz отдельно. Oyoq kiyimlar yechildi, issiq sovuqlarni saqlab qoldik va qanaqadir kir bo'lishlardan ham bu saqlagan holda oyoq kiyimlar bu yerda qoldi. Mana xonadonimizdagi go'zalligiga kirib kelamiz. Xo'p, bizani bu yerda birinchi o'chirtda hol va dam olish zonasiga qo'shilib ketgan xona kutib oladi. Eng muhim taraflardan biri bu ergonomikani saqlab qolish. Har doim proyekt qilganda, qurilish qilganda ergonomika bu birinchi o'rinda. Ergonomika bu nima? Har bir kvadrat metrdan to'g'ri foydalanish bo'ladi. Zinani biz 10 tomondan qilamiz. Sababi 10 tomondan ko'pincha qilganingizda, ya'ni xonadonni zonalash osonroq bo'ladi va ko'pchilik menimcha 10 tomonga zinadan chiqishga o'rganib qolgan. O'zingizni fikringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin zina haqida. Bu yog'imizda zinani tagida mana bunaqa shkaflar joylashtirgan, ya'ni qishga yoki yozgi kiyimlaringizni bemalol shu yerga joylashtirib qo'yasiz. Shu bilan keyingi faslda olinadigan narsalarni joylashtirsa bo'ladi. Bu yog'imizda kladovoy xonamiz bo'ladi. Bu yog'imizda mana choy ichib dam oladigan joyimiz 28 metr kvadratni tashkil qiladi. Ajoyib xonadonimizga, go'zal xonadonimizga go'zal yechimlar. Обязательно bizda bu yerda domofon bor. Noodatiy yechimlardan bo'lsa, bizda bu yerda teplovoy nasos, fan coil sistema ko'zda tutilgan. Har bitta xonada mana shunaqa pulti bor. Bu pult orqali siz temperaturani belgilab qo'yasiz va o'sha temperaturani xonada saqlab turadi. Mana bunaqa agregatlardan havoyimiz chiqib turadi. Hozirgi paytda sovuq havoyimizda kotel orqali issiq havoyimiz chiqyapti. Yozda sovuq chiqarish uchun teplovoy nasosimiz полноценный уже yoqiladi. Undan tashqari umniy отопление o'rnatganmiz desak bo'ladi. Sababi nima desanglar, ko'chamizda datchik qo'yilgan. Agar misol uchun havoyimiz minusga tushib ketadigan bo'lsa, uyimizda bu narsani sezadi va srazu o'shanga yarasha xonadondagi temperaturani o'shaga mo'ljallab beradi. Xo'p, do'stlar, proyektni shunaqa qilganmizki, uyi основной ichiga kirganimizdan keyin srazu birinchi bizani kutib oladigan xona bu oshxona bo'ladi. Misol uchun og'ir paketlar bilan kirib kelgan paytlaringizda bemalol uzoqga borib yurmasdan shu oshxonamizga kirasiz, paketlaringizni qo'yasiz va o'sha paketdan chiqqan kirlar ham boshqa ham xonama-xona yurmaydi, shu yerda o'zida hammasi qoladi. Xo'p, oshxonamizga keladigan bo'lsak, oshxonamiz 18 metr kvadrat. Также bu xonada ham o'zining pultlari bor. Bu xonani darajasini saqlab qoladi. Bu yoqda обязательно oynani ko'zda tutib ketganmiz. Bu yog'imizda ko'rsangiz, podakolnigimizni полностью toshdan bo'lgan, oddiy plastmassa emas, bu ham granit bo'ladi. Mana shu shaklda joylashtirganmiz. Mebellarga bitta e'tibor berasiz. Mebellarini ham hammasini biz o'zimiz qilamiz. Uyni под ключ, ya'ni kotlovanidan, proyektdan to mebeligacha o'zimiz bajarib bergan xonadonimiz bo'ladi. Mana bu stoleshnitsamiz ham полностью toshdan bo'ladi. Sifatiga, ko'rinishiga, chiroyiga bitta o'zingiz baho berib, like bosib o'tib ketsangiz bo'ladi. Go'zal xonadonimiz bo'yicha sayr davom ettiramiz. Oshxonadan chiqib Sanuzyol tomon yuramiz. Endi men sizga arxitekturada bitta shunaqa tushuncha bor: aktiv zona va shovqinsiz zona. Aktiv zonamiz oshxona, misol uchun Sanuzyol hisoblanadi. Texnik zonamiz spalniy, mehmonxona hisoblanadi. Sanuzyolımizga kirib kelamiz. Oshxonadan keyin Sanuzyol eshiklariga ham bitta e'tibor berasizlar. Xonadonimizda o'sha like bosib o'tib ketadigan joyi 5,5 kvadrat hisoblanadi. Sanuzyolimiz bizga bu yerga kirganimizda mana shu kafellarimizga e'tibor berasiz. Stiklariga mana bu burchaklarini chiqarganimizda 45 gradusda biza qurilishni полностью noldan qilamiz. Xo'p, bu yog'imizda do'stlar kabinka dushevoyimiz juda ham zamonaviy, juda ham chiroyli. Xo'p, sanuzyulimizdan chiqib kelamiz. Sanuzyulimizni oldida shundoq kattalar uchun yotoqxona qilganmiz. Bu narsa bekorga emas, yosh kattalarni hurmat qilgan tarzda sanuzyullar ham yonma-yon shu yerga spalniya joylashtirganmiz. Kirib kelamiz. Xonamizda 22 metr kvadrat maydon bo'ladi.
ko'rishinglar mumkin. Patologlarimiz gipsokartondan bajarilgan, dizayniga keladigan bo'lsangiz, bitta o'zingiz like bosib o'tib ketasiz. Devorlarimiz полностью обойdan bo'lgan. Bu yog'imizda parda, oyna, podokolniklari также granitdan. Bu yoq qismimiz уже spalniy zona bo'ladigan bo'lsa, bu yog'imiz katta emas, o'ziga yarasha рабочий zonamiz bor, ya'ni bu ishlarni kompyuterda qilib o'tirishligi mumkin. Televizorimiz joylashtirilgan. Bu yog'imizda mebel larimizga ham bitta e'tibor berib o'tib ketasizlar. Shkoflarimiz полностью patologgacha ham qilingan, dizayniga ham bitta baho berib o'tib ketasizlar. Undan tashqari bu xonamizda ham mana shunaqa o'zini pultini joylashtirib ketganmiz. Havo gradusini bemalol shu yerdan berib qo'ysangiz, shu havoni saqlab beradi. Xo'p, do'stlar, yotoqxonamizdan chiqqanimizda bu yog'imizda mehmonxona bo'ladi. Ahamiyat bersanglar, shu to'g'ri xonadonimizga kirish glavniy vhodini to'g'risida mehmonxonani joylashtirganmiz. Bu ham plus taraflardan bittasi. Mehmonlarimizni aylanib yurishmaydi. To'g'ri o'sha mehmonxonaga to'g'ri yo'l bilan kirib kelinadi. Dam olish zonasiga ham umuman xalaqit qilmaydi. Mana bu yerda juda ham katta joy bor. Ergonomika birinchi o'chirda. Mehmonxonamizga kirib kelamiz. Bizda o'rtada mana shunaqa mehmonlar uchun stullarimiz joylashtirilgan. Xonamizni общий dizayniga bitta baho berib o'tib ketasizlar. Bu yerda ham va har bitta xonada tepada kolonkalarimiz bor va naryoqda выключательlar oldida Bluetooth knopkalarimiz bor. Bemalol Bluetooth yoqib, xohlagan ashulamizni tinglashimiz mumkin. Umniy dom desak ham bo'ladi. Bu yoqda undan tashqari ham bitta oynalar joylashtirilgan va bu yoqda eshigimiz bor. Eshigimiz hovlimizni ikkinchi tarafiga chiqib ketadi va tek xonamiz ham shu yerda joylashgan. Xo'p do'stlar, ana endi go'zal xonadonimizni ikkinchi qavatiga ham ko'tarilamiz. Zinalariga bitta e'tibor beringlar. Buni ham hammasini o'zimizning ustalab bajarilgan, juda ham sifatli. Zinalarimiz yog'ochdan, yog'och ham bekor qilinmagan. Bu yoqqa endi tosh yoki kafel ishlatib bo'lmaydi. Sababi yog'ochimiz issiqlikni ushlab turadi va oyoq uchun yumshoqroq hisoblanadi. Xo'p, xonadonimizni biz o'zi egalariga topshirganmiz. Yangi yilni o'zi bular bu xonadonda kutib olishdi. Xo'p, ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Bizani bu yerda ajoyib 26 metr kvadratli hol kutib oladi. Juda ham chiroyli, o'zini dam olish zonasi bor. Egalari o'zi bu yoqni sportivniy zona ham qilib qo'yishibdi. Undan tashqari shkofi bor. Mana bunaqa ajoyib tarzda yog'ochdan jaluzi qilganmiz. Sababi bu yerda yosh bolalar bor, shuning uchun perilani o'zi bu yerga kamlik qiladi. Xo'p, birinchi kiradigan xonamiz bu shirindan shakar ikkita qizaloq uchun xona qilganmiz. Xo'p, bu xonaga kiramiz. O'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Ikkita qizcha bo'lganini hisobiga dizaynini ham xuddi shunaqa qizchalarga mos qilib bajarganmiz. Foydalangan ranglarimiz mana shunaqa pushti bilan va och ranglar bo'lgan. Даже mana bunaqa zanaveskalarni ham, lyustralarni ham gulli qilib qiz bolaga mos qilib bajarganmiz. Mebelovkasiga keladigan bo'lsak, mebellarni ham mana shunaqa kombinatsiya qilib yog'och bilan pushti rangni aralashtirganmiz. Juda ham chiroyli chiqqan. Xo'p, xonadonimizda bu xonada ham har bitta xonada o'zini Bluetooth kolonkalari bor. Bemalol ashulani tinglashligi mumkin yoki bu yoqda mana dars qiladigan stollarni ham mo'ljallab ketganmiz. 16 metr kvadrat xonamiz. Xo'p, do'stlar, ikkinchi qavatimizda ham bolalar xonasidan keyin sanuzel xonamiz bor. Sanuzel xonamizga kiramiz. Xo'p, sanuzel xonamiz juda ham zamonaviy qilingan. Bizda bu yerdan vanna nazarda tutilgan. Devorlarimiz полностью 1:20 ga 60 kafelimizdan bajarilgan. Juda ham sifatli. Stiklariga e'tibor bering. Biz endi qurilish qilamiz. O'shaning uchun bu narsalarga urg'u beramiz. Like bosib o'tib ketishni unutmang. Mana bu yog'imizda skrytli lyuchoklarimiz bemalol obslujivaniya uchun bossangiz, keyin bunaqasiga yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yog'imizda tosh ishlatganmiz, bu yog'imizda kafeldan polimiz ham kafel va teplый pol. Xo'p, bu yog'imizda qizuv taraflardan bittasi sanuzelda mana bunaqa granit tosh qilib ketganmiz. Ya'ni eshikni o'zini kesakisi emas, granit qilib ketganmiz. Sababi o'zini kesakisi ko'rsanglar, vaqt o'tishi bilan har doim rangi o'chib ketadi, ishib qoladi va shunga o'xshagan narsalar va mana granit toshga davno o'tib ketganmiz. Shu narsa ancha muddatlarga xizmat qiladi. Xo'p, bu yog'imizda ko'rsanglar bo'ladi, yana know-how joylarida Neptun datchik o'rnatilgan. Endi ko'pchilik o'zi bu narsani qilyapti. Biz har doim har bitta obyektimizga bu narsani qilib ketamiz. Neptun datchigimiz nima xizmat qiladi? Agar mabodo qanaqadir mamtizdan suv oqib ketadigan bo'lsa, mamti vannada suv toshqin bo'lib ketmasligi uchun Neptun datchigimizga suv kelishi bilan srazu mana shu xonadondagi suvni o'chirib qo'yadi.
bemalol siz уже remont qilib, keyin yana yoqib yuborishingiz mumkin. Bu narsa menimcha vashchi zo'r, ajoyib zamonaviy yechim deb o'ylayman. Ikkinchi qavatimizdagi va umuman xonadonimizdagi eng chiroyli va eng go'zal, o'ziga yarasha yechimlari ko'p xonamiz bu master bedroom bo'ladi, ya'ni yotoqxonamiz bo'ladi. Kirib kelamiz. 26 metr kvadratni tashkil qiladi. O'zingiz bitta baho bering. Menimcha hammani orzusi bo'lsa kerak, shunaqa katta, shinam yotoqxona. O'zini mana ayollar uchun burchagi, ko'zda tutilgan televizor, mana shunaqa shkoflari, bu yog'imizda spalni burchagi, ya'ni yotoqxona, pardalari, devorlari, pollariga bitta ahamiyat bering. Sifatli laminat, belgiyani laminatlarni ishlatganmiz. Cho'pli polda qilingan, skandinavskiy modern stilida bajarilgan yog'ochlariga bitta e'tibor beringlar. Shpon shunaqa ham chiroyli yog'och bo'ladimi? Ana endi eng muhim joylaridan bittasi nimaga bu master bedroom? Sababi buni o'zini garderobi bor, 9 metr kvadrat va o'zini sanuzel xonasi bor. Ya'ni keldingiz, kiyimlaringizni yechdingiz, sanuzelga kirib ketdingiz. Agar kechqurun ishdan keyin kelgan bo'lsangiz, shunda sanuzelga kirasiz. Mana shunaqa shinam 6 kvadratli sanuzel xona kutib oladi. Endi sifatiga bitta e'tibor berasiz. Bizning maqsadimiz sifatni ko'rsatish. Biza qurgan uyimiz. Bu yoqda ham 120 ga 60 kafellarimiz, stiklariga ahamiyat berasiz. 45 gradus hamma narsa, mana bu kabinkalarimiz ham. Bilmadim, men uchun lично meni fikrim, o'zingizni fikringizni kommentariyada qoldiring. Men mana shunaqa kabinkali dushlarni ko'proq yoqtiraman. Juda ham udobniy, shundoq kirdingiz, tezgina yuvindingiz, cho'mildingiz, chiqib ketdingiz. Xo'p, bu yoqda ham Neptun datchiklarimiz o'rnatilgan. Bu yoqda ham eshikni bu yog'ida granit tosh qilganmiz. Master bedroom hammamizga nasib qilsin. Dalshi yuramiz. Bizda bu yerda kabinetimiz bor. Oxirgi xonamiz ikkinchi qavatdagi, ya'ni ishlash uchun kabinet. Mana bitta tomosha qilinglar. Biz xonadonni o'zi egalariga topshirganmiz. Mana o'zi kompyuterlarni ham qo'yganlar. Stol, рабочий zona. E'tibor berasiz, menimcha любой xonadonda mana shunaqa рабочий zonangiz bo'lsa, bemalol o'zingiz mana shu xonada tinchgina o'zingizni ishlaringizni qilib, hech kim bezovta qilmay, mana shunaqa sharoitni hamma orzu qilsa kerak. Hammaga shunaqa xonadonlar nasib qilsin deb qolamiz. Do'stlar, birinchi qavatimizga ham yana tushib oldik. Bitta narsani aytib o'tib ketishimiz kerak, yana bitta know-how joyi. Bu xonadonimizda rekuperatsiya vozduha o'rnatib berganmiz. Bu narsamiz nima? Bu narsamiz har doim xonadonimizga toza havoyimiz kirib turadi va kir havoyimiz chiqib ketadi. Agar mabodo yozgi havo bo'ladigan bo'lsa, issiq havoni o'zi muzlatib, ya'ni xonadonni havosiga moslatib olib kirib beradi. Agar misol uchun issiqda havo sovuq bo'ladigan bo'lsa, tashqarida u havoni isitib xonadonimizga olib kirib beradi. Do'stlar, agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Kimga shunaqa zo'r sifatli qurilish kerak bo'ladigan bo'lsa, biz proyektidan katlavandan to mebeligacha ham qurilishni bajaramiz. Bemalol murojaat qilaveringlar. Ana endi eng qiziq joyiga ham kelib oldik, do'stlar, bu narxi bo'ladi. Xonadonimizning полностью narxi kvadrati $600 ga tushgan. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Mebel texnikasi bilan birga